Akalar, zo'ridan boqaman dedingizmi? Mana videoni o'tkazmay oxirigacha ko'rib turing. Bugunga bularni narxi so'mda chiqadi, akalar. Hamma dollarda, ko'pchilik dollarda qo'yib yuboryapti bunaqa qo'y. Mana shu akamiz xohlasa so'mda chiqarib beraman deb chaqirganlar, narxni sindirib 20dan bitta qilib, akalar, xohlasa sizlarga mana shuni hop, ulashamiz, akalar, xohlasa. Videoni oxirigacha ko'rib turinglar, narxini batafsil yorib o'tamiz, akalar. Akalar, qo'chqor olaman deb izlanyapti turuvdingizmi? Mana sizga yaxshi varianti, chiroyli tavsiyasi, akalar. Oling, boqing, mana shu bugungi chiqadigan akamizga rahmatini ayting. Qo'chqorni ham hamma joy kelgan ekan, akalar, xohlasa. Mana hammasi ham yaxshi, lekin bitta yarimta ichida bo'ladi deydiyu, mana shu o'zgachasi, akalar. Va xohlasa bugungi ham chiroyli video обзор bor. Assalomu alaykum, assalomu alaykum kanalimizning ashadiy obunachilari va bizni muntazam kuzatib boruvchi akalar, ukalar, qo'y ishqibozlari, chorva ishqibozlari. Xudo xohlasa bugun 2026-yil 11 yanvar hafta kuniga bozor, yakshanba va xohlasa dam olish kuni. Akalar, dam olish kunida qaydan qo'y olsamikin degan akalarimizga Namangan viloyati Namangan tumani Arzonchilar o'tkinchilar qishlog'i Tepaqo'rg'onga kelganmiz. Xudo xohlasa akalar, bugungi qo'chqor so'ragan obunachilarimizga mana Qurvonlikka Hoji buvalarimizga tavsiya qilib qolamiz. Qo'chqorni inomarkalardan kelgan ekan, xudo xohlasa bularni ma'lumotini mana shu dangalchi Dagar nomi bilan tanilgan akamiz, xudo xohlasa biz bilamiz. Endi videoda ham ikkinchi videolari bo'lsa kerak kanalimizda, xudo xohlasa bugun narxni portlatib kanalda bir shov-shuvli narxi beraman deb chaqirganlar, xudo xohlasa mana shu Obidjon akamizni xonadonlaridamiz. Aka, Keling Bahramjon. Suyimsiz, charchamang. Olib kelib oldingizmi? Rahmat. Assalomu alaykum obunachilar. Hammani chorvasiga Alloh baraka bersin. Inshaalloh bugun manfaatli video chiqaramiz. Xudo xolasa bittadan qo'llab-quvvatlab, otangga rahmat. Agar olg'a bosib, like bosib, поддержка da bo'linglar. Inshaalloh sizlarga zo'r qurbon hayitigacha boqadigan chiroyli quloq boshlari, butun simjun zo'r elita variantlarda olib kelganmiz. Ikki partiya chiqadi. Ozgina, sozgina, manfaatli video bo'ladi, aka. Video bo'ladi, chiroyli. Bittadan like bosinglar, men narx-navoni pastga tushiraman, sizlardan bittadan поддержка. Xudo Xudo xohlasa. xohlasa qo'ylar zo'rini olib kelganmiz, Bahramjon qo'ylar ko'rsatib. Mana akalar, quruqni ko'ryapsizlarmi? Qo'ylardi, xudo xohlasa legendalari kelgan ekan. Inshaalloh buni sizlarga tavsiya qilib qolamiz, akalar. Qurbonlikkacha baqinglar, quloq oshlari butun ko'piniki, akalar, xudo xohlasa. Hoji bobolarimizga, aka ukalarimizga, mana shu qo'y sohasida yurgan birodarlarimizga tavsiya qilib qolamiz. Hamma variantidan bor ekan. Kashtan deysizmi, qizil deysizmi, qora deysizmi, sariq deysizmi, arashan deysizmi, bir ko'p, akalar. Xudo xohlasa necha partiya qo'y bor, aka, bugungi? Ikki partiya. Birinchi boshlanishimizga 10 dona soni. Ikki partiya. Partiyamizga oxirgisiga 2 dona zotga Xudo xohlasa akalar, ikki partiya qo'y chiqadi. Birinchi partiyaga qo'chqora hammasi. Qo'chqor bugun Akalar, hammasiga qo'chqor 10 dona, xudo xohlasa ozgina-yu sozgina bir pachka variantidan ekan, xudo xohlasa. Inshaalloh. Xo'p, aka, bular haqida ma'lumot yetkazib o'taveramiz. Xudo xohlasa qachon yetib keldi bular? Bahramjon kecha kechqurun yetib kelgan. Kecha kechqurun yetib kelgan. Ha, bitta yetib keldi. Charchoq hali rosmana ham chiqqan yo'q, Bahramjon. Yebichlar sinovdan o'tgan, aka. Sinovdan o'tdik. Xudo xohlasa mana 12 soat vaqt o'tdi oradan. Yevishlari zakonni Sinovdan o'tgan. yo'ldoshlar ham Kelishgan, bir dumbasi osilib ketmagan, bir haligisi yo'q, bizda mana shu mana. qo'y, aka, boshqacha Bahramjon ekan. qo'yda qarang. Mana. Hammasini qulog'i butun. O'zim dona-dona terib olganman. Mana qo'zi narsalar hali jonivorlar. Tish yo'q ichida. Yo'q, tish yorgani umuman yo'q. Bularni bori saralaridan o'zim dona-dona terganman. Terib olib kelgansiz, aka, Qo'yda mana. qarang. Dumbasini ko'ringlar, aka. Ham, badani ham Sog'lomligini qaranglar, akalar. Quloq Hozir yo'tal po'tali bir butun. bunaqani yo'q, oyoq og'rig'i yo'q, akalar. Hammasi Mumkin. chiroyli holatda qo'ylarimiz, Hammasi xohlasa. Bahramjon. Aka, buni yosh oyligini qanaqaga beramiz? Yosh oyligini Bahramjon Mana akalar, 7 oy 8 oylik. 7 oy 8 oylik yosh Yosh yemtalar. Akalar, yemini yeydigan paytiga kelgan. Badani ham yaxshi holatda. Alloh Hammasi xohlasa mo qarang. Qurbonlikka boqaman degan akalarimizga tavsiya qilib qolamiz, xudo xohlasa. Bitta obunachimizga Bahramjon. Xo'p, aka, qo'zi ya hammasi. Hammasi qo'zi. 7-8 oylik. Xo'p, 7-8 oylik. bo'ylari nechiga berib beramiz bularni, aka? Bo'ylari 80 ga olishaversin. 80 ga olaverasizlar. Hammasi o'zi standart ekan, akalar. Bu yerda bir ichida kichkinasi ya katta boshqa emas. Hammasi standart ekan, akalar. Xudo xohlasa 80 ga olaverasizlar. Obidjon aka, sizni aka ko'pchilik taniydi, to'g'risi. Kanalimiz endi yangi sizda, nima bo'lsa ham. Ikkinchi videoyimiz aka. Ha, ikkinchi. Sizni endi Dagar degan nomingiz bor, eshitganmiz biz. Xudo xohlasa bugun ham mana ular narxini dagarlik qilib tushib berasiz aka. Bo'ldi, gap so'zi yo'q. Nechi puldan deymiz buni? Bittada manimcha mehnatimizni qadrlab, laykni bosib, kommentariyani portlatsin. Yengil qilib narxini chiqarib beraman, qarab turing. Otangga rahmat desin. Mana shunaqalarni balanddan qo'yapti, o'zi odamlar bilib oladi. Men yengil qilaman. Mayda chuda qilmayman, men dangalchi qilamiz. 5 million 200 mingdan chiqarib beraman. 5 million 200 dan? 5,5 ham yo'q savdo. 5,5 ham yo'q. 5 million 200 ming 5 so'mdan. million 200 ming so'mdan olsin, foydalansin. Jonivorlar. Xohlasa akalar mana. Oriq surriq emas-da, jonivorlar. Hammasi badani suyuq. Badani Bilimi yaxshi aka, qo'ylardi xudo xohlasa. Yemga tayyor akalar, uyga olib borasizlar, yemga beraverasizlar. Buni qo'ydi, oyna baqinglar xudo xohlasa, qo'yga qo'shgani ham bo'laveradi aka. Yuruvini qaranglar, mana shu qo'ydi xudo xohlasa. Hop, Obidjon aka, buni narxini kelishtiring. 5 million 200 ming demang, obunachilarga xayriga qilib bering akalar. Chiroyli qilib o'tib bering obunachilarga. Bo'ldi, Bahramjon. Otangga rahmat deb qaddashgani qilib turishsin. Menga ana shu gap yetadi xolos. Otangga rahmat, agar qo'lga bos desa, Hop, Bahramjon otangga rahmat. Qanchada Agar o'tib qo'lga beramiz? bos desan, qarangda, dangal mana uncha-munchasi emas, dagarni qo'lga. Bismillahirrohmanirrohim. Qani? Mana. Qisqa video, chiroyli video qilib beraman, tortishilmaydi. Hop. To'ppa-to'g'ri 5 million so'mdan olsin. 5 million 200 mingni o'tib berasiz. 200 ming so'mdan o'tib beraman. Mana Ravnaqi uchun kanalida yangimiz 10 tasiga 200 ming so'mdan bo'lsa ham 2 million so'm o'tib berilyapti mana. 2 million. Dagarcha so'mda 5 million so'mdan obunachilar Barakasini foydalansin bersin. mana. 5 million Olsin. so'mdan akalar, xudo xohlasa dastavka qayergacha? Dastavkasi vodiy bo'ylab Toshkentgacha ana shu narxda ketadi. Dastavkasi vodiy bo'ylab akalar, Toshkentgacha ichida bir dona arashani bor ekan, kashtan bundaqalari ham bor akalar, xudo xohlasa aloqaga chiqib, shoshilib telefon qilaveramiz. Telefon qilgan obunachimiz ishi bitadi aka, bitta gapiraymi? O'zi gapiradan gapni hamma yoqda gapirib oldim. Sizni kanalingizda biz yangimiz. Gap yo'q aka. Inshaalloh 5 million so'mdan bir joyga olishsin. Qarangda, videoni eng chiroyli zo'r joyi Hop, bitta olsa mashinamdan chiqaraman. Bitta olsa ham Ha, mana shunaqa. kilosi bor. Tanlab olishga ham ketaveradi 5 milliondan. Xohlasa tanlab olsin. Hop aka, tanlab olishga ham 5 milliondan ketaveradi, xudo xohlasa. Plyus minus yo'q. Yo'q, sizni lafzingizni olamiz, ming tillaga Bahramjon. Bo'ldi. Bitta olsa ham ana shuni, 10 tasini olsa ham ana shuni. Akalar, tanlab olishga ham bitta olsangiz ham xudo xohlasa dastavkasini qilib berarlar akamiz. 5 million so'mdan ketaveradi. Obidjon aka, dagarmisiz? Dagarmiz biz. Dagar deb nomingiz chiqqan asli. Bu kanalda ham Dagar deb nomingiz chiqadi. Xudo xohlasa. 4 million 900 dan pul berishadi, yana 100 mingdan o'tib bering. Kanal rivoji uchun Rivoji otangga rahmat deb podishgan qilib turishadi, bering. Obunachilar rahmatini eshitib olasiz. 5,5 yo'q narx, 5 million 200 ham yo'q. Mana 5 million so'mdan teppa-tekis olsin, dastavka qilib yetkazib beraman. Bahramjon o'zi zo'r bo'ldi. 100 mingdan tashlab berasiz aka. Podishka qilishadi bugun sizni. Bo'ldi, mana ota kommentariyaga. Otangga rahmat desa, olsin, xalq foyda qilsin. Barakasini bersin akalar, xudo xohlasa. 4 million 900 ming so'mdan akalar aloqaga chiqaverasizlar. Tanlab olishga akalar 5 million so'mdan menga mana shu yoqadimi, buni yoqadimi deb o'tirmaysizlar. Xohlaganlaringiz 5 million so'mdan 5 million so'mdan ketadi. 5 million so'mdan ketaveradi akalar. O'qim narxiga siz aytgandek 4 million 900 ming so'mdan mana shu 10 donasimi ketadi. 4 million 900 4 million 900 dan ketadi, xudo xohlasa. Bo'ylab Toshkentgacha. Toshkentgacha ketaveradi akalar. Xudo xohlasa aloqaga chiqaverasizlar. Foydalanibsin. Ana. Qo'chqor so'radingizmi? Mana aka sizlarga chiroyli varianti. Xudo xohlasa keyingi partiyaga o'taveramiz aka biz. Ikkinchi partiyamizga o'taveramiz. Ikkinchi partiyaga o'taveramiz. Sizni kuzatishda davom etib turing akalar. Obidjon aka, buni o'sha zotga akalar olamiz deyishsa necha pulga berasiz endi buni? O'shalarning ichida ketaveradimi? Mashinamiz ham ha dengda. Hop. Buni odamlar ko'pchilik zo'rini ushlab oladida, mana hamma yog'i kelgan narsani Mana akalar. 500 dollar, 1000 dollar deydi-yu narx. Hop. Lekin dagarcha savdo bo'ladi, mana shu narsani ham bori 4 million 900 dan. O'shalarning ichida ketaveradi Ha. 4 million 900 dan xudo xohlasa. Bitta olaman degan insonga aytdik-ku videoda. 5 milliondan ketaveradi. Lekin hammasini olganga mana shu ham bonus 4 million 900 dan ketadi. Ketdi akalar, 4 million 900 dan aloqaga chiqaverasizlar xudo xohlasa. Akalar, xudo xohlasa ikkinchi partiyaga qo'y qilib olib yuraman, men sovliqlarga qo'shaman, ozgina tejayman degan akalarimizga mana yosh kelajagi bor edi akalar, 2 dona ko'p emas. Mana dumbasi osilib ketmagan. Qo'chqor aka ikkalasi ham. Ikkovi ham qo'chqor. Mana, Faqat zotga bular. bular. Xudo xohlasa shuni Bahramjon. yuzini ko'rsataveraylik. Mana, yuzlari ham tiniq, xudo xohlasa Mana. chiroyli holatda. Garbonoslari yo'q. Hamma yo'g'i kelgan Bahramjon. Mana. Ikkovini ham. Kalta tumshuqdan. Bular Bahramjon yosh oyligi bor, mana shu go'dasiga 6 oylik. 6 oylik aka, xudo xohlasa. 6 oylik, mana qarang. Tumorchalari ham bor, oxi yuzidan mana. Ikkovi bir joyda yurgan. O'zim anchadan Bitta qo'ra, Ha, xudo xohlasa. anchadan beri o'zim boqyap turgan qo'yda bu. Uyda turgan qo'y. Uyda turgan narsa mana. Mana akalar, xudo xohlasa ozgina yem berib, Xudo xohlasa ozgina, xudo xohlasa kelajagi bor narsalar akalar, turuvini qaranglar qo'ydi. Hop, buni bo'yini nechiga berib beramiz aka? Bahramjon 80 ga olishaveradi. 80 ga olaverasizlar, Ha, xudo xohlasa ikkalasi ham sog'lom. Mana bundan qilib bir yo'tal so'tali yo'q qo'ydi akalar, aybini yo'q. Nima deymiz narxini? Dollarda emasmi ish qilib bu? Yo'q, dollarda qo'yilmaydi. So'mda. Mana dagarcha savdo bizda. Bittadan like bossin, otangga rahmat desin, qarab turingda. Ikkalasini bir joyga olishadi, 6,5 dan 13 millionga yetkazib beradi. 6,5 dan? Ha. Bular Bahramjon birinchi partiya chiqardik-ku 5 milliondan. Hop. Ular boshqa sort. Zo'r ekan. Hop. Mononi sorti Yo, endi borda. buni aka qo'ydi tushungan tushunadi, Tushungan to'g'risi. tushunadi. O'zi yuzi ham aytib turib Ha, qo'yiladi. tushungan tushunadi, chunki biz ham oz muncha pulga olmaganman-da buni. O'shaning uchun ozgina sozgina 2 dona xolos. O'shanga 6,5 dan 13 millionga ketaveradi. Telefon qilsin, xayrisiga ham o'tib beraman-da, ishni bitiramiz. Ishni bitirasiz. Hop, Obidjon aka, videoni cho'zmanglar aka. Obunachilar kutib qolishdi to'g'risi. Bitta narx ayting, men so'ramay aka. Bahramjon Chiroyli qilib narx ayting. Bo'ldi. Dagarlarimiz bilsin bugun aka. Otangga rahmat, kommentar ham portlasin, qarangda. Mayda chuda qilmayman. 400 mingdan 800 mingga o'tib beraman. 6 million 100 ming so'mdan dastavka qilib yetkazib beraman. Mana. Nima Aka, deysiz? siz dagarmisiz? Dagarmiz. Biz ham obunachilarimiz dagar. 6 million so'mdan pul berishadi, tekis ketdi. 1 million o'tib berasiz ikkovsidan aka. Bo'ldi, 500 mingdan. Bahramjon kanalimiz yangimiz, xudo xolasa. Olsin Barakasini 12 million 6 so'mga. million so'mdan. 6 Akalar, million xolos, so'mga. ozgina bahsalaring buni. Dollarda sotaverasiz akalar, xohlasa. Siz u yoqqa o'tangda qo'ydi. Akalar, ko'rib turibsizlar. Chars qo'yiladi xohlasa. O'tdi. Yuruvini ko'rib turibsizlar akalar. Mana uni Stolkalarni olib qarangda, Bahramjon. Mana. Shunga ishqiboz bo'lib olganman o'zim ham. Mana akalar, xohlasa qo'ydi to'shlari ham o'ta kelishgan, sifatiga вообще. Xohlasa like bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar. Bunaqasi faqat mash kanalda chiqadi akalar, xohlasa. Libboy kanal bilan solishtirib olaverasizlar narx-navoni akalar. Qo'ydi ham puliga yarasha aka qo'yiladi, xohlasa uyaltirmaydi, aybini husi yo'q. 6 milliondan dastlabki qaygacha? Vodiy bo'ylab Toshkentgacha ana shu narsa Vodiy ketadi. bo'ylab Toshkentgacha ketaveradi. Bu so'nggi partiyamiz. So'nggi partiyamiz inshaalloh. Xohlasa akalar aloqaga chiqaverasizlar. Videoda xato kamchiliklar bo'lgan bo'lsa uzr so'raymiz. Xohlasa shunaqa chiroyli variantda video obzorlarni mana shu kanalda sizlar uchun yoritib boramiz. Kanalda videoda oxirida bittadan like bosib, kommentariyaga otangga rahmat deb podpiska bo'lib turasizlar akalar. Xohlasa biz sizlarga chiroyli video obzor chiqarishda to'xtamaymiz. Rasmga olasan.